Assalomu alaykum jigarlarim, tuzumsizlar, yaxshimisizlar, charchamasdan. Так, bolalar, veb kamera, mikrofonlarni alishtirdi yangisiga. Xudo xohlasa, endi bundan buyog'iga full veb kamera, mikrofonlarda kontentni udari bo'ladi, sifatli kontent bo'ladi. Uning uchun sizlar like, подписка bosib, поддержка qilib, kommentariyada "Omad aka" deb yozib, motivatsiya berib tursanglar bo'ladi. Так, bolalar, Marjon bilan urushuvdim, ko'ruvdinglar, video qilib chiqaruvdim. Shu yerda hozir menga друзья tashlabdi. Bitta narsani ko'rib qoldim. SMS yozib, друзья tashlagan. O'shani hozir ko'rsataman, nima gap so'z bo'ladi. Nima qilsa, yana запись qilib qo'yaveraman. Yana bu jonim, gaplashaylik, туда-сюда deydigan bo'lsa, yana video qilib chiqarib yuboraman. Так что ko'rib, поддержка qilib turinglar. Мужики, layklarni bosib, поддержка da bo'lib turinglar. Давай, ketdik. Друзья ling gapim bor edi deyapti. Nima gapi bor ekan? Nima gapi bor ekan? Menda nima gapi bo'lishi mumkin? Mayli. Chaqira olmaydiganni yoqib qo'yibdilar. Mayli. Короче, jigarlar, endi bundan buyog'iga, xudo xohlasa, shunaqa veb kamera, нормальный ovozlarda, там tiniq kontentlar bo'ladi. Uning uchun like, подписка bosib, максимальный поддержка qilinglar. Mana sizlar tanigan Fayozov. Alo. Alo. O, eshitaman. Nima gapinglar bor? Va alaykum. Nima gap, jigar, tuzukmisiz? Jigarlamasdan gapiring. Eshitaman, nima gap? Jigar, qarangda. Ha, qara. Guli mani qizim bo'ladi-da. Guli? Eshiting. Guli mani, ha, eshiting, eshiting. Ha. Guli mani qizim bo'ladi-da. Iltimos qilgani uchun prank oluvdik. Qanaqa prank oluvdingiz? Bu iltimos qilgani uchun oddiy prank oluvdik. Gaplashyapsizlar, nima yana menga prank prank deyapsizlar? Yo, orada hech qanaqa narsa yo'q, aka. Просто iltimos qilgani uchun prank oluvdik biz. O'zinglarcha menga prank qilyapsizlar, ha? Ha. Ha, shunaqa, aka. Orada hech narsa yo'q, aka. Ha, bo'pti, mayli, sog' bo'linglar. O'zlaricha prank qildim deydimi? Lekin нихуя mani asabim buzgan bular. Нихуя asabim buzgan. Тихо, тихо. O'zingni bos, Suhrobjon, o'zingni bos, asabiylashma. Alo. Alo. Ha, gapir. Jonim. Acheniki joning, acheniki nima? Sen nima tirjayapsan? Siz ham menga yig'latib mani prank qiluvdingiz-u, bilasizmi? Ha, nima? Men sizga bir qilib prank qildim-da, shunaqa. Qanday? Ну, lekin bunaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. Друзья dagi odamlaringizdan xafaman. Qanaqa друзья mdagi odamlarimdan xafasan? O'zingcha menga pranklar Подписчиklaringizdan qilding. xafa bo'ldim. Nimaga xafa bo'lasan подписчик larimdan? Chunki mani juda ham haqorat qilishdi. Man просто bu kishi даже tanimayman, o'rtog'im yigit ekan. Прям prank olaman deb iltimos qiluvdim, tushib berdilar. Ну, yaxshi o'ynab bera olmadilar, yo'q bo'ladi. Ну, lekin sizni подписчик laringiz mani juda ham haqorat qildi boru. Siz просто так, nima deydi, mani yig'latib prank qilganingiz uchun man ham sizga prank qiluvdim-da. San menga prank qilolmading, qarang-a. Ihi, tavba. Bila, ishon shunaqa. Ey, Sizlarga havas qilaman, короче, degandida, shunga man ham bir prank qilay degdim. Lekin mani bunaqa anaqa donatga uchib ketadi deb o'ylashadi deb o'ylamagandim to'g'risi. Типа siz ham shunaqa deb o'yladingiz. Ну, lekin jonim, bir-birimizga bunaqa prank qilib ko'nglimizni og'ritmaylik, bir-birimizni sevamiz-yu, jon. Oh, sevasanmi? Oh. Да. Oh, Pranker jonim. xotini bo'lganimdan keyin man ham pranker bo'laman-da. Oy, блин. Chat nima deyapti bu qiz? Pranker bo'laman. San nima qilasan prank? Bo'lmang, jon. Ey, ishon, shunaqa asabim buzding. Qara, man hozir anuvman-da, hali ham shokdaman-da, просто. E, bu mani shunaqa O'zim ham razil yo'q, ketadi. Qara, ey, qara. Bu qiz mani deb yig'lagan, shu darajada mani sevardi. Qanday hozir bir bitta darmayt bola bilan anavi qilyapti deyapman-da o'zimga o'zim. Qanday gaplashib ketadi deb anavi qilyapman-da, miyamga sig'dirolmayapman-da. Qanday? Voy, jonim. Siz bir tola sochingizni mingta donatorga alishmayman, ishoning. Anig'mi? Mani-da, jonim. Man rost O'zim ham ba'zi chidadim boru, bu negativ bilan o'qib yig'lavordim, to'g'risini aytsa, bunaqa bo'ladi deb Yo'q, o'ylamaganman, bularni ham shunaqa deb qara, o'ylashadi, qara, bilmadim. Qara. Mani jahlim, mani yomon chiqdi-da. Shu man o'zim shunaqa, o'zim bir nimalar qilay, qilib qo'yay, короче, вообще o'zimda emas edim. Ishon, asablarim там, настроение hech nima yoqmay, ishonsanmi? Qancha Ey, o'tgan bir qancha ishon, yig'ladim. 1,5 kun, 1,5 kun ovqat yemadim. 1,5 kun o'ylayapsanmi? Shu anu man ichimga, короче, sig'dirolmadim-da man. Shunaqa, man qara, man shunaqa darajada sevasan-da, to'g'risi, tan olgin, to'g'rimi yoki yoki noto'g'ri gapiryapmanmi? Bo'ldi jonim, bir-birimizga prank qilmaylik, ko'nglimiz ortdi, bir-birimizni sevamiz-u. Bir-birimizni qiynamaylik. O'tgan safar rosa ham hamma bor rahmi keldi-da, man yig'laganimga boru. Ko'rdingizmi? Siz ham his qilib ko'ring dedim-da, man shu narsani. Siz ham E, o'l, o'l, iflos, o'lvar, iflos, o'lvar. Manga o'zingcha prank qilasan, ey. Подписчик larim ishon. Ey, man xafa bo'lishim tugur boru, подписчик larim ham xafa bo'ldi-da sandan. Shunaqa jahl chiqdi boru, man ko'rdim, shunaqa negativ yozishdi. Man o'zim lekin boru подписчик larim, ey, shunaqa menga motivatsiya beryapti. Marjon, ishonasan, man kommentariy o'qiyapman-u. "Ey, aka, siqilmang, yaxshi bo'ladi. Kontent to'xtatmang, bosing, поддержка damiz, aka, подписка bosyapmiz, layk bosyapmiz, туда-сюда" Mana shunaqa мотивационный gaplarda ko'rib просто vau dedim-da, ishon. Shunaqa подписчик lar yomon поддержка qilib qo'ydi lekin. Man rosa ham xafa bo'ldim. Lekin Yo'q. man Endi qara, ular ham qanaqaligini bildim, to'g'risini aytsam. Yo'q, qara, ularni ham jahli chiqqanda. Подписчик larni rosa ham hurmat qilardim. Hali ham hurmat qilaver, unaqa gap qilma. Bularni ham qara. Lekin yo'q, hurmat qilaman. Просто unaqa kommentlar yozib tashlagan, qaytarib olishsin. Yo'q, nimaga, mayli, turaversin. Hozir video qilamiz, xudo xohlasa tushunib olishadi. Подписчик lar boru, ikkalamizni вечно поддержка qilganda. Chunki qara, san hozir как boshqa bola bilan yurib ketgandek bo'lib qolding-da. Man o'zimni shaxsan o'zimni jahlim chiqdi-da. Endi подписчик larim ham jahli chiqadi-da, chunki ular ham biladi, man seni yaxshi ko'raman, sen meni yaxshi ko'rasan, biladi, tushunsanmi? Shuning uchun mana shunaqa narsa bo'lganidan keyin, короче, mana shunaqa narsa bo'lganidan keyin ularni ham jahli chiqqan, ular ham negativ yozgan. Chunki, короче, Lekin man bu darajada boradi deb o'ylamasligi kerak edi-da, chunki prям siz yig'lagansiz, man bu может prank bo'lsa kerak, bu siz bir-biringlarni yaxshi ko'rasizlar, bitta bunaqa gap chiqmaydi-yu deyish o'rniga hamma negativ Yo'q, yozdi. yo'q, yo'q, unaqa emas. Odam aytmadi shunaqa deb. Yo'q, yo'q, man ko'rdim bir Rosa ham xafa bo'ldim, lekin bor yig'latdilaring. E, qara, ey, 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 jinni, qara, man ko'rdim 200 tami, bir 300 ta odamni ko'rdim. "E, Suhrob aka, Marjon opa sizga prank qilyapti, bur-bur qilyapti" degan unaqa kommentlar ko'rdim. Billahi, haqiqatdan shunaqamikan deb, ana kayfiyatim ko'tarib, ko'tarib o'zimga, короче, motivatsiyalar berdim, ishon. Jonim. Hov, asalim, gapiring. Nima bo'pti? Pranker xotini bo'lganimdan keyin sizga prank qilaman-da, kim Ay, qilay prank? O'l, o'lvar, prank qilmay menga. Jonim o'zim, sog'inib U bolani ketdim. ham birinchi marta ko'rishimda, даже o'sha vaqtda bir marta birga o'ynadik даже. Aytdim, keyin xafa bo'lib qoldi, yigit xafa bo'lgandir dedilar. Ha, to'xtang, ko'raychi nima bo'lar ekan dedim. E, o'l, o'lvar, o'lvar, iflos. Man maktab xafa qilib bo'ldim, Baribir chiqardim, подписчик lar ham xafa unutmadim. Bo'ldi. Ishon, yomon подписчик lar ham xafa bo'ldi. Bo'ldi, unaqa xafa bo'lishmas, bu oddiy prank edi. Man hech qachon tashlab ketmayman jonim sizni. Mingtadan atirga alishmayman. Qani, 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 Bir-birimizni sevamiz oyijon. Qani, qani, bitta o'pib qo'ying, давай, bo'ling. Bo'ling, yuzimni tutdim, bo'ling. Bo'ling. Mwah. И boshidan, давай, давай, bo'l, bo'l. Mwah. E, o'lvar, o'pishni ham bilmaysan. Mah, mah. E, nima u? Bunday yaxshilab chuppoqlatib o'pish. Mwah. E, bor yo'qol bo'ldi, o'pma. E, shuncha o'pdimi? Undan E. ko'ra yana bir marta o'pib qo'y desangiz bo'ladi-yu, bahonani qarang. Boshidan o'p, qani, давай. Mwah. E, baribir o'xshataman. Sog'inib ketdim, Nima asalim. o'ynaydi? Nima o'ynaymiz, Livikmi? Endi Bo'pti, bos. Qanday ekanman hayot? E, вообще man siqildim, ishon, jon. Qiluvdim, o'zimga kelolmay yuragim og'rib qoldi jon. Akalar, ukalar, bir dona layklarni bosib, подписка ni bosib, поддержка qilib turinglar, мужики, давай. Sizlar uchun endi xudo xolasa. Hozir, hozir, hozir. Jigarlar, xudo xolasa endi sizlar uchun ko'p kontentlarni boshlaymiz, pranklarni там уже bundan buyog'iga xudo xolasa veb kamera, mikrofon, hamma narsa нормальный, ovoz yo'q. Короче, bo'ldi, bundan buyog'iga stream, veb kamerada prank, hamma narsa bo'ldi, bosamiz kontentni. Sizlar faqat поддержка qilib, layk bosib, подписка bosib, поддержка qilib tursanglar, xudo xolasa 200 mingta bo'lamiz, 300 mingta, 400, 500 mana shunaqa bo'lamiz. Xudo xolasa sizlar bilan hammasi billa, jigarlar. Shuning uchun layklarni bosib, подписка ni bosib, поддержка qilib turinglar. Sizlar мужик sizlar, ishonaman xudo xolasa. Biz yana mana xudo xolasa Marjon bilan yarashdik. Bu Iplos menga prank qilgan ekan, bir qilgan ekan. Bir ikkita odam yozdi, aka bu sizga prank qilyapti, bir qilyapti aka deb yozdi. Lekin o'shanda ishonmaganim. Lekin Marjon haqiqatdan menga prank qildi. O'chonimda mana o'zimni ashalim. I mandan oshirib yuboribsanmi? E, ishonma, PUBGga ham kirmadim Marjon даже, anu. San yo'qsan, u qandaydir, bila, o'ynagim ham kelmaydi, нихуя. Hech nima qilgim kelmaydi. Yo'q, unaqa negativlarni eshitib, yig'lab o'tirdim. Yig'lama bo'ldi. Просто bularni ham jahli Yo'q. chiqqanda. Ya bilishadi-yu mani qanchalik sevishimni hamma sizni. Shoshilma, shoshilma, pastda ko'p, jonim. Marjon orqangdan kelyapti. Ha, Viktor брат. Yo, kallasi qimillatmang. Kallasini qimillatyapti. A? Unisini otdingizmi? Да, jonim, albatta. Ay, yomon sog'inib ketdim men ovozlaringni, Marjon, jonim. I odam tushdi. Ko'chada yuribdi. I pastga tushib ketdi. I qayerga tushdingiz? Awesome. Ko'ryapsanmi, ikkalamiz o'ynasak qanaqa bo'ladi? Да. Jonim. Hop. Bu yoqdan odam keldi. Bitta. Watch out. Bir odam bor. Tepada. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Layklarni bosib qo'yinglar, akalar. Поддержка da bo'lib turinglar, мужики. Marjon bilan archa bayram boshlayapmiz. Stream qo'yasizmi? Bog'dan, tog'dan Bog'dan tog'dan. Alo. Eshityapsanmi gapimni? Ha, eshityapman. Stream qilyapsizmi deyman? Bog'dan tog'dan baqiravermagin, shallaqimisan. Ovozim eshitilmayaptimi deb o'ylayapman-da. Men gapirdim, eshitding shekilli bo'ldi. Так, Да, да. Akalar, ukalar, podpiska bosib, layklarni bosib, podeshka qilib turinglar. Mana, xudo xolasa, endi yana biz billamiz. Marjon prank qilibdi bu iflos. Hali 2-1 qilaman, hali 2-1 qilaman. Qarab turinglar, 2-1 qilaman. Jon, uni qilmang. Yo'qmi? Nimaga? O'zi bitta prank qilganim yomon bo'ldi. Qaytib qilmaydigan bo'lding, ha? O'zim kechira olmayman, boshqa bunaqa prank qilmayman. И Shoshilma, lutga shoshilma. 90 bor ekan. Dimla bo'lsa tashlab tasha. Nima yo'q? Men aytdim. Qayerdan bilay? Voy, jon. Qoch, nariyoqqa bor, hozir dabit qiladi meni ham. O'zim ko'taryapman. Ey! Xiriklama, ey! Men asabim uzilyapti. Nimaga asab buziladi? Achinikiga. Kelma deyapman, tushunmaysan gapga. Ey, to'xtang, to'xtang, mana bu yoqqa tushing. Tushmayman, Nima? tushmayman yoqqa. Bo'ldi, men настроение ham buzding. O'chir. Rosa. O'chir, odam bor, ey. Mani ey, jag'imni ochma, Marjon. Awesome. Bitta botga shunchami? Odam ham kelyapti. Ey, ming'irlavermagin, tushunyapsanmi? Ha, xo'p. Huttingni qisib o'yna, bo'ldi. Asabimni buzmasdan. Ha, хорошо, jonim. Tog'da bor. Watch out. Mana shu tog'da. Ey, iflos, pranking qurib prank anu bo'lib qolgur. Ey, Nimaga? Nima bo'libdi? Nasrina shunaqa buzilma, o'zim kelolmay yurdim. Ha, so'rasang biladi. Mana Подписчик lar so'ragin, Nima qanaqa bo'libdi? siqilganimni ko'rasan, aytib berishadi bular. Tanishlarimdan ham so'rasang, aytadi. Qanaqa siqilganimni. Likilab ketaverma, hozir nok bo'lib help deb o'tirasan. Ana, ana men bilaman-da, men bilaman, mana men. Men bilaman, o'ylama bo'ldi endi. Please recall me. Bosma, chaqiraman, achangni magur, sabr qilgin. Nimaga Sassi. man urishyapsan? Sabr qilgin, nima chaqiraver, anu bosaverasan, aytganini qilmaysan-da o'zing. Ketaverasanda, keyin yana o'zingdan mandan xafa bo'lasan. Tavba. Mana pastda aylanib keting. Voy, o'rgatning, ketingizni qising. Ashalim o'zim jonim. Yomon eringga aql o'rgatsang-da. Bilmayman, maza qilasanmi, tavba. Да. Ih. Dudun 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 dudun. Upgrade qalay, cho'tkimi chat? Govshari. Shu qayerdan otdi? Tepada turibdi, turibdi tepada. Uy, Opang go'tiga uray. Bir seli bor ekanda. Manda ham bor ekan прицел. Bile o'tiraveradi ey крыса lar. Mana shumidi? Yo'q, yo'q. Samarqand земляк ing. Akalar, ko'ryapsizlarmi? Добить qil deydi. Mana добить qilaman. Birinchi loot qilamiz. Bu mani xotinim Man otadi. ko'taring, хотя бы. Sabr qiling. Просто bu bolalarni reaksiyaga otib qo'yaman. Bitta odam bor ekan. Salom. Tegdi-ku. Ko'rmadingizmi? Qani bu крыса? I'm recalling a teammate. Sherqo'zi bile. Kiling yurak ko'pak. Крыса ni ko'ryapsizlarmi, akalar? I'm recalling. Akalar, maksimal aktiv ko'rsatinglar, layklarni bosib, подписка ni bosib, поддержка qilinglar, videoni рек ka chiqaraylik, zonaga qarab uchaver, Marjon. Xo'p bo'ladi, jonim. Oy, asalim o'zimmi. Aqlli bo'lib qolibsizmi, Marjonaxon? O'zi aqlliman-u. Oy, jonim. Давай. Bir odam bor ekan mana. Watch out. Odam kallasiga tushaman har doim. Oo. Добить qil. Sana Bor o oling. bile. Bu kallasi archilib ketay dedi, lekin o'lmadi. Bildim, mana shu yerda o'tiraveramiz, zonamiz bor-u. Orqada M24 bor ekan. Yo'q, ko'ring. Chiq. Ye, o'tir, o'tir, o'tiraver. Mana loot ini qilsang bo'ladi, Marjon. Yo'q, ana yerda odam bor lekin. Bile sherik kel. E, Wi-Fi ishlamay qoldi. Help. Yana kelyapti, yana kelyapti, yana kelyapti, yana kelyapti. Watch out. E, Wi-Fi ishlamay qoldi menda. Qanday? Uf. Bilaman, kelganini eshitdim mana. Ko'rdinglarmi, chat, kelganini eshitdim. Odam kelyapti dedim, to'g'rimi? Bela. E, короче, internet ishlamay qoldi-da. Ha. E, Wi-Fi parol qilib qo'ydi, блять. Alam qiladigan joyi, odam bor payt interneting ishlamasdan mana bunday o'lib ketishingdirda. Hamma ayb Uztelecom. 1 minut vaqtingni olaman. Biza 100 mingta bo'lganimiz uchun man подписчик larimga jinni konkurs qilib beryapman. 2 millionlik akkaunt va 5 ta 325 UC. Telegramga o'tasizlar, закрепление qilib qadab qo'yganman, закрепление dan topasizlar. И ссылка si kommentariyada. Ссылка ni ustiga bitta bossanglar, уже botga olib o'tadi. Kelasizlar, mana to'rtta kanal bor, 1 2 3 4. Подписка bo'lasizlar и подписка bo'lgandan keyin участвовать, mana turibdi-ku, 2285. Короче, shuni bitta bossanglar, уже sizlar konkursga qatnashasizlar. Tagida video tashlab tushuntirib qo'yganman. Konkursni Telegram kanaliga o'tib topolmayotganlar bo'lsa, закрепление bitta bossanglar, закрепление qilib qo'yganman. Konkursda qatnashinglar. Xudo xohlasa, akkaunt sizniki bo'lishi mumkin yoki UC. Так что tarqatib, reaksiyalar bo'lsa, aktiv bo'linglar. Hamma Telegramga o'tsin. Telegram kanal ссылка si kommentariyada и описание da bor. Go. Marjon, Ha, jonim. Qara, подписчик lar sog'ingan. Mana bunaqa pranklarni ikkalamiz, mana chat qaranglar. Sizlarga savol, Marjon bilan ikkalamiz qo'shilib prank qilishimizni sog'indinglarmi, sog'inmadinglarmi? Faqat to'g'risini chatga yozinglar. Sog'ingan bo'lsanglar, ha, sog'indik yoki sog'indik deb yozib ketinglar. Men oddiy akkauntda и Marjon mana shu akkauntda bo'ladi. Короче, tanimaganda yo'q qilib prankni boshqacha, sizlar hali ko'rmagan pranklarni, xudo xohlasa, chiqaramiz. Sizlar uchun faqat поддержка qilish kerak, bolalar. Layklarni bosib, kommentariyaga "Omad aka bosinglar" deb kommentariy yozsanglar, katta motivatsiya bo'ladi. И подписка bo'lmaganlar подписка bo'lib qo'yinglar, мужики. Marjon. Jonim, Ha, jonim. qara. Menga endi boshqa qaytib bunaqa prank mrankini qilma, to'g'risi. Ko'rdingmi? Подписчик lar qanaqa qanaqa поддержка qilishini ko'rdingmi menga? Ko'rdingmi? Ne? O'shaning uchun bo'ldi. Lekin man baribir xafaman. Nimaga Bo'l, xafasan? Lekin bitta gapda, Ha. xursand bo'layotgan qizlar xursand bo'lmaydi. Man hali shu yerdaman. Oo. Man o'lsam qutulasizlar, bo'lsa qutulmaysizlar. Yo, ana. Marjon shu yerdan qizlarga zarba berib ketyapti. Qara, ey, подписчик larim вечно ikkalamizni поддержка qilgan. Bular man ko'rdingmi qanaqa anu layk, komment, подписка qanaqa bomba bosishdi. Hozir, xudo xohlasa, shu videoga ham maksimal layk, подписка bosib поддержка qilishadi. Kommentariyadan ham ikkita uchtalar "Omad aka" deb bomba qilishadi и boshqa akkauntlardan ham kirib layk, подписка bosib поддержка qilishadi. Faqat qara, san mana hozir подписчик laringizni ba'zilarini yomon ko'rib qoldim deyapsan-u. Ularni ham jahli chiqqanda men bilan gaplashmagan. Faqat san men bilan gaplashishga mossan, короче, majbursan. O'shaning uchun bular ham jahli chiqqan. Oy, А так jonim. Qara, qara, а так Marjon. А так Prank bu, prank. Ha, Qachon tashlab ey, ketmayman. Kallangga uray sani. Qara, gapni eshit. Hozir подписчик larimga ayt. И qara, mana подписчик larimdan uzr so'ra, подписчик larimdan xafa bo'lganing uchun bo'l. Tez. Bo'ldi, uzr so'rayman hammaga. Давай, поддержка qilinglar, endi bundan ham zo'r kontentlar qilamiz, xudo xohlasa. Mana 1 подписчик million bo'lsa Mana, ham, mana qara, qara. 10 million bo'lsa ham man shu yerdaman. Xo'p, qara. Mana bu hozir sani so'kib, jahli chiqib yozganlar ham, ular jahl ustida yozganda, ular ham kommentariyada uzr deb yozib qo'yadi. San ham sizlarni nima desam, ayt, Marjon. Sizlardan xafa bo'lganim uchun uzr, bo'ldi, boshqa sizlarni и Suhrob akani, Suhrob aka Bo'ldi, sizlarni erimni boshqa qara, xafa gapni eshit. qilmayman. E, gapni eshit birinchi, qara. Ha. Sizlarni xafa qilmayman. Подписчик lar, sizlar faqat поддержка qilinglar, layk, подписка bosib поддержка qilinglar-da. Suhrob akani ham bo'ldi, boshqa prank qilmayman. Короче, ayt, bo'ldi. Uzrda. Bo'ldi, buni bunaqa qattiq hazil qilmayman, uzr so'rayman hammaga. Bunaqa bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Ha. Короче, поддержка qilinglar. Man rosa ham yaxshi ko'raman bularni. Ha. Bilish bilasizlar ham, man juda ham yaxshi ko'rib sevishimni bilasizlar. O, o. Bundan keyin bunaqa qaltis hazillar qilmayman deb va'da beraman. Bo'ldi, jonim o'zim. Asalim. Asalim. Так, jigarlar, xudo xohlasa, bizdan нереальный boshqacha kontent, pranklar, qanaqa video kutyapsizlar, shuni hammasini kommentariyaga kirib yozinglar. И biza mana ko'rib turganinglardek yana bilamiz, yana yarashdik. Bu Marjon iflos menga prank qilgan ekan. Lekin men jahlim chiqdi, to'g'risi, вообще jahlim chiqdi. Подписчик larni ham jahli chiqdi Marjon, o'shaning uchun bular ham anaqa qildi. Так, endi xudo xohlasa, bolalar, layk Bo'pti, pranker xotiniman u. E, kallangga uray. Endi xudo xohlasa, bolalar, layklarni bosib, максимальный, bolalar, layklarni bosinglar, tekin-ku layk bosish. Layk bosish tekin-ku, bolalar. Layklarni bosib, подписка ni bosib, поддержка qilinglar. Lekin hali men veb kameraga qarab gapirishni o'rganmadim. Endi xudo xohlasa sekin o'rganib ketamiz. Endi bundan buyog'iga, xudo xohlasa, bolalar, veb kamerada stream, prank, mana shunaqa нереальный boshqacha qiziqroq video kontentlar bo'ladi. Sizlar faqat layk, подписка bosib, поддержка qilib turinglar и kommentariyada "Omad aka, дальше bosinglar" deb поддержка qilinglar. Так, hammaga rahmat, jigarlar. Sizlar bilan men Fayozov bo'ldim va pranker, chala pranker Marjonaxon bo'ldilar. Так, bolalar, kontent yoqqan bo'lsa, fikringlarni kommentariyada yozinglar. Hammaga rahmat, jigarlar. От души bizadan, xudo xohlasa, нереальный чёткий чёткий videolar, kontentlar kutib qolinglar. Hammaga rahmat, jigarlar, joninglar sog' bo'lsin. От души yurakdasizlar. Layklarni, kommentariyalarni, подписка larni bomba qilib bosib, dirs dirs tirs tirs qilib yuboringlar. Давай, мужики, от души yurakdasizlar.